Bu videoda siz varikozdan uy sharoitida qutulishning 5 ta usulini bilib olasiz va eng muhimi qanday turmush tarziga rioya qilsangiz boshqa varikoz chiqmasligini ham oxirida bilib olasiz. Agar oyoqlaringizda mayda tomirlar paydo bo'layotgan bo'lsa, kechga borib og'irlik, shish yoki charchoq sezsangiz, bu video aynan siz uchun. Sizlar bilan Zarmet Protection Universitet klinikasi sog'liq bo'yicha foydali ma'lumotlar uchun bizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Demak, boshladik. Birinchi usul oyoqlarni baland qilib dam oldirish. Bu juda oddiy ko'rinadi, lekin fiziologik jihatdan juda muhim. Kun davomida biz tik yurganimiz uchun qon tortish kuchi ta'sirida pastki oyoqlarga to'planadi. Natijada tomirlarda bosim ortadi va asta-sekin kengaya boshlaydi. Agar siz har kuni 15-20 daqiqa oyoqlaringizni yurakdan balandroq qilib yotsangiz, qon tabiiy ravishda yuqoriga qaytadi va tomirlar ichidagi bosim kamayadi. Buni ayniqsa ish kunidan keyin kechqurun qilish tavsiya etiladi. Agar imkon bo'lsa, kun davomida ham qisqa tanaffus qilib, oyoqni ko'tarib dam oldirish foydali. Ikkinchi usul kompression paypoqlar. Bu oddiy paypoq emas, bu maxsus tibbiy vosita. Ular oyoqqa turli darajada bosim berib, qonning pastki qismida to'planib qolishining oldini oladi va qonning yurakka qaytishini osonlashtiradi. Eng muhim jihati, bu paypoqlar tomirlarning kengayishini sekinlashtiradi va varikoz rivojlanishini nazorat qiladi. Ayniqsa quyidagi holatlarda juda foydali. Uzoq vaqt tik turib ishlasangiz, ofisda uzoq o'tirsangiz yoki kun davomida harakatingiz kam bo'lsa, lekin ularni to'g'ri tanlash muhim. O'lchami va bosim darajasi shifokor tavsiyasi bilan bo'lishi kerak. Uchinchi usul harakat va maxsus oyoq mashqlari. Bizning oyoqlarimizda mushak pompasi deb ataladigan tizim bor. Ya'ni harakat qilganimizda mushaklar qisqarib, qon tomirlarini siqadi va qon yuqoriga, yurak tomonga harakatlanadi. Agar siz uzoq vaqt harakatsiz o'tirsangiz yoki tik tursangiz, bu mexanizm ishlamaydi va qon tomirlarda to'planib qoladi. Shuning uchun har kuni kamida 20-30 daqiqa yurish juda muhim. Bundan tashqari oddiy mashqlar ham foydali. Panjada ko'tarilish, oyoqni aylantirish, joyingizda yurish, hatto ish vaqtida ham kichik tanaffuslar qilib oyoqlarni harakatlantirish katta foyda beradi. To'rtinchi usul sovuq suv yoki kontrast dush. Sovuq suv tomirlarni toraytiradi va ularning elastikligini oshiradi. Natijada shish kamayadi, og'irlik hissi yengillashadi va oyoqlarda yengillik paydo bo'ladi. Eng yaxshi variant kechqurun oyoqlarga sovuq suv berish yoki iliq va sovuq suvni navbat bilan qo'llash. Bu usul ayniqsa kun oxirida juda yaxshi natija beradi. Beshinchi usul bu sizning turmush tarzingiz. Bu eng muhim faktor hisoblanadi. Ortiqcha vazn oyoq tomirlariga ortiqcha yuk beradi va varikoz rivojlanishini tezlashtiradi. Noto'g'ri ovqatlanish esa tomir devorlarini zaiflashtiradi. Shuning uchun quyidagilarga e'tibor berish kerak. Vaznni nazorat qilish, ko'proq harakat qilish, uzoq vaqt bir holatda qolmaslik va sog'lom ovqatlanish. Aynan shu odatlar sizni yangi varikoz paydo bo'lishidan himoya qiladi. Lekin juda muhim narsani unutmang. Bu usullar faqat boshlang'ich bosqichda yordam beradi. Agar tomirlar allaqachon kengaygan bo'lsa, ularni uy sharoitida yo'qotib bo'lmaydi. Eng to'g'ri yo'l davolashni boshlashdan oldin albatta shifokor maslahatini olish. Hozir Zarmet Protection Universitet klinikamizda flebolog shifokorlar ko'rigi bepul tashkil etilgan. Agar siz Samarqandda bo'lsangiz yoki kelish imkoniyatingiz bo'lsa, bu imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Siz tomirlaringiz holatini aniq tekshirtirib, aynan sizga mos davolashni boshlashingiz mumkin. Manzil va aloqa raqamlari pastda qoldirilgan. Hoziroq qo'ng'iroq qiling. Unutmang, varikoz o'zi yo'qolmaydi, vaqt o'tishi bilan faqat kuchayadi. Erta harakat qilsangiz muammoni oson hal qilasiz.